Ассалому алейкум, урматтуу биздин Байкези каналыбыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары. Бүгүн 4 декабрь 2022 жыл, Ноокат шаарындабыз, достор. Сиздерге тоок базарынын бааларын билип беребиз. Тооктордун баасы кандай болуп атат? Андыктан биздин видеобуз аягына чейин көрүп, класс комментарий жазып калтырып кетиңиздер, ой пикирлерди жазып дегендей. Тоок кандай болуп атат, бааларын чогуу көрөбүз, достор. Курма канчадан болуп атат, курмалар? Ака, сизге карайбы? Курма 35 сомдон дейт. Достор, биз келдик. Бисмилла айтып баштайбыз иншалла. Адам көп экен. Дакада канчадан болду экен короз? Ha? Масектерчи? 1,5 миңденби? Деген канчадан экен декендер? Тек эмеспи? Канча экен деген короз? 2. 2000. Сизден бекен? Канчадан экен ака? 1300. 1200? 1300. Кам бар дейт. Баас кимден экен? Канчадан экен? 1,5 миңден, жүпү 3000. 1,5 миңден. Bittasi olsa bittasi so'rayar. Kuchaydi. Қалай, алсыңбы? Жақсы. Тыныш өзің. Тоқ қаншадан екен? Ha? Тоқты қаншадан? Тоқтар 500-ден кем болар. Жерсілер бүт. Жақсы. Мына қорозшы? Қашынсы? 800. Катта қороз. Мынау адлерскилерби? Қаншадан болды? 800-ден 1000-ден. 800 сомдон анан жана 1000 сомдон. Булар уже тукумга кириле экен, а? Ойлоп калдым, булар кирсе керек, а? Коён канча экен коён? 1,5 миң. Үчөөбү? Кооздорчу? А? Алдың, канчадан алдың? Канчадан болду? Алдым дедиңби? Алдым. 1800 дейт. Мына Браманы. Белый Брама. Бөдөрө канчадан болду ат? 100 сомдон. 100 сомдон дейт. Алар 150 сомдон тукум кылып атканда. А, мына туу экен да. Булар 150 сомдон дейт. Ачыңчы. Ө? Ара. Инди канчадан болду экен ака? 3000-ден. 3000-ден, а? 3000 сомдон. Xo'roz qancha ekan, xo'roz aka? Xo'roz qancha so'm ekan? 1000 so'm kam bor. 1000 so'm. Cho'j aka bular qari. Uni endi qayoqqa boqasiz? Bilib oldim, endi cholsam oldindan uyda olib.